Assalomu alaykum O'zbekiston. Xudo xolasa Abdumalikjon tandirlari. Ba'da ham tandirlarimiz bor akalar. Novoy tandir, uy tandir, somsa tandir hamma razmerdan bor. Qishda dekabrda akalar, 2 dekabr aka 2025 2 dekabrda akalar mana tandirlarimiz Navisda ham bor va 50-60 nari beri 100 taga yaqin tandirlarimiz bor. Hamma razmerdan bor akalar mana. Novoy tandirlarimiz, uy tandirimiz, somsa tandirlarimiz yerda hamma tandir razmerdan bor. Akalar mana 100 talik somsa tandirimiz bityapti. 100 talik somsa tandirimiz kimlargadir qiziq shu narsa. O'zim qurib olaveraman. Tandirda o'zi bo'lsa, bas o'zim quraveraman degan akalar bo'ladi-yu. Shuni hamma quraverasizlar akalar. Bitta bochkani olasizlar. Bochkani olib turib, hali kraska bochka deydimi? Kraska bochkani olib turib, bitta neydan demovod qilinadi, kesiladi akalar mana. Ana shu yerdan bitta bochkani kesiladi, tandirda ham, tandir ham kesilganda. Tandirda ham mana. Tandirda ham picha joyidan kesasizlar. Demovodi bo'ladi. Tagidan demovod qilinsa ham bo'ladi. Endi u ya'ni sizlarga rasxod bo'lib ketadi. Ildirahli qilish kerak, boshqa qilish kerak. Oson variant. Bu 30 minggami beradigan, 30 ming nari beri 50-60 mingga beradi uni bochkani. Ba'zi bir akalarda shu haligi bo'lsa ham kerak. Mana bunaqa qursalar ham bo'ladi. Amerika bitta demovod qilinadi, qilinadi, turpoq tashlanadi maytiga, kafel qilinadi, shu bilan tandir bitadi. Somsani yopaveradi qizdirib, o'tdan chiqarib deganday. Mana bunaqa tandirlar kerak bo'lsa, olib borib berish, qurib berish xizmatlarimiz bor ekan. Mana bunaqa quriladi ekan. Kraska va kraska noni idishda kesiladi, tandirda ham bag'idan picha kesiladi, tandirda solinadi, bir 3 kishi solinadi. Demak, demov unaqa qilinadi, demov deyman. Turpoq tashilib trambobka qilinadi. Trambobka qilinadi. Trambobka qilib bo'lgandan keyin metiga loy qilinadi, loy. Loy bilan shuvoladi tepasini. Keyin bitta o'tdan chiqarib yuboriladi tog'on akalar, shu bir qop ko'mir bilan tandir pishadi. Keyin somsani qarsillatib yopaverasizlar akalar. Tepalarga mazika bo'shatiladi, keltiriladi deganday. Shunaqa. Oson variant mana shu. Ikkita maydiga bo'q qilinadi. O'sha yerga bo'q qilinib, ikki kishi ko'tarib ketaveradi, ag'idan bag'idan bir kishi bo'lib. Uyga xo'jaliklarga ham bo'laveradi. Uni bitgandan keyin ham bitta video qilib sizlarga ko'rsatamiz, xudo xolasa. YouTube kanalimiz, Instagram, TikTokda kanallarimiz bor. Obuna bo'lib qo'yasizlar akalar. Mana bunaqa tandirlarni sizlarga olib borib berib, qurib berib, xizmat qurib berish xizmatlarimiz bor akalar. Xudo xolasa aloqadamiz. Abdumalik tandirlar. Bitgandan keyin bitta video qilib tashlaymiz sizlarga.